Assalamu alaykum azizlerim. Assalamu alaykum. Ovoz bormi? Meni eshityapsizlarmi? Ovoz bormi? Azizlarim. Ovoz bormi? Ha. Bor, bor, katta rahmat. Qo'rqitmanglar meni bunaqa. Chunki xavotir oldim. Nega ovoz yo'q ekan deb. Texnik nosozlik bo'lishi mumkin. Bu internet, bu onlayn. Yana undan tashqari prямой efir. Shuning uchun ham xavotir oldim. Agarda efir tushib ketsa, ovoz bo'lmay qolsa-chi deb. Lekin sizlar meni tinchlantirdilaringiz. Azizlarim, katta rahmat. Bor, bor, bor. Bugun biz sizlar bilan bepul vebinarga yig'ildik. Vebinar bepul bo'lgani bilan, lekin bu vebinarda sizlar uchun maksimal kerakli ma'lumotlar beriladi. Va men o'ylaymanki, negadir ekran menda kichkina ko'rsatyapti, to'g'rimi? Mahosligi ekranni yana ham to'g'irlashga harakat qilaman. Man o'ylayman ki, mana shundoq bo'lsa bo'ladi deb. Bir minut man sizlarga ekranda sal to'g'irlayin. Chunki prezentatsiya oxirigacha ko'rinmayaptimi? Yo prezentatsiya yaxshi ko'rinyaptimi, azizlar? Man hozir ekranda to'g'irlayapman prezentatsiyani. Malatsi. Va bo'ldi, mana endi prezentatsiya yaxshi ko'rindi shekilli. Bugungi vebinarimizni biz boshlaymiz. Hali odamlar yig'ilmabdi. Kelinglar, odamlar yig'ilguncha hozir bir minut bo'ldi. Kichikroq ko'rinyapti, yaxshi ko'rinyapti. Yo'q, azizlarim, zapis bo'lmaydi. Shuning uchun jonli ishtirok etishga uzoq ko'rinyapti. Ko'tartiramiz, azizlarim, ko'tartiramiz ekranni. Ya'ni telefoningizni ekrani bo'lsa, telefondan kiritgan bo'lsangiz, ozroq ko'tartirishingiz kerak bo'ladi. Va men asta-sekin bugungi vebinarni boshlayman. Azizlar, kelinglar, tashkiliy daqiqalarga to'xtalib o'tamiz. O'zingiz uchun hech kim xalaqit bermaydigan qulay joyga o'tirib oling. Sizga hech kim xalaqit bermasligi kerak, chunki bugungi vebinardan o'zingiz uchun maksimal foyda olishga harakat qiling. Men sizlarga kerakli bo'lgan, sizlar uchun qiziq bo'lgan va muhim bo'lgan bilimlarni tayyorlab qo'ydim. Shu sababdan hech kim sizga xalaqit bermasligi kerak bugungi vebinarni maksimal tushunishingiz uchun, azizlarim. Internetingizni sozlab Wi-Fi'ga o'tkazib qo'yishingizni so'rayman. Chunki Wi-Fi baribir bu telefonda internetdan ko'ra yaxshiroq ishlaydi. Azizlarim, zapis bo'lmaydi. Shu sababli diqqat bilan tinglab, maksimal foyda olishga harakat qilinglar. Va bugungi vebinarda siz nima olasiz, kelinglar tanishtirib o'taman. Doimiy tushkunlik sababini men sizlarga tushuntirib o'taman. Omadsiz inson obrazi o'zi nima? Nega omad insonlardan yuz o'giradi? Va buni asl sababi nima? Omadli inson bu qanday inson? Shu haqida men sizlarga bugun kerakli bo'lgan bilimlarni beraman. Va undan tashqari cheksiz imkoniyatlarga ochilish sirlari kabi bilimlarni olasizlar, azizlarim, bugungi vebinarda. Vebinarni so'ngida prezentatsiya bo'ladi. Azizlarim, ha. Vebinarimiz yakunida prezentatsiya bor. Izabilia eng yuqori natijaga chiqqan. Mening avtorlik uslubim, live fokus uslubim orqali yaratilgan Izabilia 13 treningimizni prezentatsiyasi bo'ladi yakunida. Va azizlarim, shu o'rinda eslatib o'taman. Vebinar yakunida sizlarga mana bu olgan bilimlaringizdan tashqari yana qo'shimcha meditatsiya sovg'aga beriladi, azizlarim.
Şunun için korup durgan İngiliz'deki bugünkü webinar sizler için maksimal kızık bolardı. Maksimal kızık bolardı. Şimdi ise azizlerim, keliler, sizler bilen hali yana odamlar yığılgınca sizler bilen yana kotup kaldı. Kimde kotup kal yaptı? Hamada kotup kal yaptı mı? Hamada kottı. Hazırçı kotup kaldı. Uçup kal yaptı. Yok, manda uçma yaptı. Lekin azizler. Boşkattan kırın. Umuman işlem, sizlerde işlemayatgandı. Yok, yaxşı. Mana Yulduz Saidjanova yaxşı deb yozyapti. Menda yaxşı deb Xulkar Polatova yozyapti. Azizlarim, kimda qotib qolayotgan bo'lsa, mana Adiba Abdumanopova boshqatdan kirdim, yaxshi bo'ldi deb yozyapti. Shuning uchun azizlar, boshqatdan kiringlar. Menda qotmayapti, menda hammasi yaxshi, menda ham yaxshi. Ha, bo'pti. Bo'lmasam hozir e'tiborni u yerga qaratmaymiz. E'tiborni yana qaytadan webinarga qaratamiz. Juda yaxshi menda. Ha, bo'ldi. Demak, azizlar, kelinglar, sizlar bilan hali yana keyingi ishtirokchilar qo'shilguncha sizlar bilan ozroq tanishamiz. Kim qayerdan kiryapti? Qayerdan sizlar? Iltimos, o'zlaringizni qayerdan kirganlaringizni yozib yuboringlar. Nukus, Buxoro. Malatsi, Samarkand. Rossiya, Moskva. Oho. Aha, Piter. Malatsi, Moskva. Bugun juda ham ko'p ekan rossiyalik hamyurtlarimiz. Turkiya, Piter, Sankt-Peterburg. Navoiy. Malatsi, azizlarim. Malatsi. Qirg'iziston, Qoraqalpog'iston. Ajoyib. Toshkentdan. Butun dunyodan yig'ilibdi bugun obunachilarimiz. Juda ham xursand bo'ldim. Katta rahmat, o'zlaringizni, vaqtlaringizni ayamasdan bugungi webinarga kelganlaringiz uchun sizlarga katta rahmat azizlarim. Va endi kelinglar, men webinarni davom etaman. Keyingi prezentatsiya. Agarda ichlaringizda meni tanimaganlar bo'lsa, iltimos bir raqamini bosib yuboringlar. Meni tanimagan ishtirokchilar bir raqamini bosib yuboringlar iltimos. Rossiya, Kurski. Malatsi. Bir azizlarim, malatsi, katta rahmat. Birlar, rosa ko'p birlar. Demak, bu yerda juda ham ko'pchilik meni tanimas ekan. Unda kelinglar, azizlarim, men sizlarga o'zimni tanishtiraman. Men o'zi asli o'zbekman. O'zbekistonlikman. O'zbekistonda tug'ilib, katta bo'lganman. Lekin oxirgi 22 yil, 23 yil bo'lyapti o'zi. 23 yildan buyon men chet elda yashayman. Va chet eldagi buyuk ustozlardan tahsil olganman. O'z ongimni qayta dasturlab, oddiy sartaroshdan, men sartarosh bo'lganman oldin. Oddiy sartaroshdan xalqaro ustoz darajasiga chiqa oldim. Bugungi kunda men 3 tilda dars beraman. 20 mingdan ziyod o'quvchilarim bor. Men 5 davlatda jonli seminarlar olib borib, 500 talab auditoriyalarga jonli seminarlar olib borganman. Bugungi kunda o'zimni barralla dollarlik millionerman deb ayta olaman azizlarim. Lekin meni taniganlar bilishadi.
Meni bu g'alabam menga oson geçmagan. Bu g'alabaga erishish uchun men juda ham qattiq harakat qilganman. Va hozir men sizlarga buni tushuntirib beraman. Men oddiy ishchi bo'lganman, mana bu yerda rasmim sartarosh bo'lganman, sartaroshxonada mana mijozimni sochini turmaklayotgan joyimdan bu rasm. Bilasizlarmi, bu rasmni ko'rib, mana bu prezentatsiyani tayyorlayotgan vaqtimda shu rasmni qidirib topdim. Va bu rasmni ko'rganimda rost o'zimdan faxrlanib ketdim. Chunki oldingi Taliya bilan hozirgi Taliyani o'rtasidagi farqni ko'rib, men o'zimdan faxrlandim. Bu juda ajoyib his-tuyg'u, o'zidan faxrlanish. Men har bir insonga g'alabasi, ya'ni kechagi mendan bugungi men ustun bo'lishini tilayman. Va men buni bugungi kunda ayta olaman. Meni kechagi g'alabam, kechagi undan oldingi, bir yil oldingi, undan oldingi holatim bilan hozirgi holatimni orasida juda katta farq bor. Men har kuni rivojlanaman, har kuni o'z ustimdan ishlayman. Men o'z dasturlarimni o'zgartiraman, juda ham ko'p texnikalar bajaraman. O'qiyman, har bir daqiqamni, har bir sekundimni farqiga boraman, qadriga yetaman. Va bilasizlarmi, bir vaqtlar menda hayotim juda ham yaxshi bo'lmagan, sartaroshlikda ishlagan vaqtimda chet elda yashar edim. U yerda oyliklar katta bo'lgani bilan, lekin yashash, hayot ham ancha qimmat. Shuning uchun men olgan oyligim hattoki ijaramga, ijara haqqini to'lashga yetmas edi. Doimiy kreditlar va qarzdorlikda yashar edim, shifoladim. Doim meni ongimda negativ o'y-u xayol fikrlar, qo'rquvlarda yashar edim. Stress holatida yashar edim. Bilasizmi, bu dunyoda juda ham ko'p imkoniyatlar bor. Lekin men bu imkoniyatlarni ko'rmasdim, ko'rolmasdim. Va men doim o'zimni omadsiz insonman. Nega hammaga buyuradi? Nega hamma boy bo'lib ketadi? Nega boshqalarga Alloh omad beradi? Nega menga omad bermaydi? Nega men omadsizman deb o'ylar edim. Bilasizlarmi, shunday kunlarni birida men juda ham mushkul holatga tushib qoldim. Ya'ni qarzdorlik, kreditlar holatim yaxshi emas edi. Va men o'sha qiyin ahvolimda, ya'ni e'tibor qaratinglar, o'shanday yaxshi emas holatda, qiyin ahvolimda o'z ustimdan ishlashga harakat qildim. Bir xil paytda inson shu darajada tubga tushish kerakki, oyog'ini qo'yib sakrab qaytib chiqib ketishi uchun. Ana o'sha tubga men tushgan edim. O'z ustimdan ishlashni boshlaganimda men avvalambor tushunib yetganim nima bo'ldi? Mening ong ostimdagi dasturlarim, mening qo'rquvlarim, mening buzg'unchi e'tiqodlarim va mening bloklarim menga to'sqinlik qilayotganini tushunib yetdim va albatta bu bloklarni o'zgartirishga, bu e'tiqodlarni o'zgartirishga va sartaroshlikdan boshqa o'zimga missiyam, hayotiy missiyamni topishga harakat qildim. Doim his qilar edim, sartaroshlik meni hayotiy missiyam emasligini. Va 100 dan ortiq psixologiya yo'nalishidagi kitoblarni o'qib chiqdim. 6 yil davomida ong va ong osti dasturlarini faoliyatini o'rganib chiqdim. Theta Healing uslubida o'zlashtirib o'rganib chiqdim. Oldin Isroildagi Lilia Saks-Sokol degan ustozda o'qidim. Undan keyin Moskvada Vayana Stablni shaxsan o'zida o'qidim. Neurolingvistik dasturlanish kurslarida o'qidim. Boylar ongi, ya'ni coaching kurslarida o'qidim. Har bir o'qigan kurslarim, har bir o'qigan joyim meni ichimdagi bloklarimni
buzgunchi dasturlarimni menga qayta qayta va qayta ko'rsatib berar edim. Har safar o'qiganimda, har safar leksiyalarda qatnashganimda men o'zimdagi bloklarni topar edim. Va nima uchun o'zimni omadsiz deb bilganim va nima uchun men omadsizdek o'zimni his qilganimni sababini tushunib yetdim. Va men o'ylaymanki, bugun sizlar ham buni tushunib yetasizlar. O'z ustimda ishlab rivojlanishni boshlaganimdan so'ng hayotim o'zgarishni boshladi. Men xalqaro toifadagi ustoz bo'la oldim. Va mana hozir 12 yil davomida men 15 mingdan ziyod mijozlarimni ongini to'g'ri dasturlarga dasturlay oldim. Va men bundan xursandman. Bu esa meni tajribam hisoblanadi. Shaxsiy tajribam va o'quvchilarim mijozlarimdagi tushunganim, o'rganganim tajribam hisoblanadi. Va bugungi kunda, azizlarim, men tajribali ong va ong osti dasturlari bo'yicha xalqaro toifadagi mutaxassis bo'laman. O'zimni hayotimni o'zgartira olganimdan, o'zimni botqoqlikdan olib chiqa olganimdan faxrlanaman. Aynan shu sababli bugun webinarda sizlarga foydali ma'lumot bera olaman deb o'ylayman azizlarim. Va agarda shu yergacha sizlarga tushunarli bo'lsa, unda iltimos 222 raqamini bosib chiqinglar. Men sizlar bilan birga bo'lishni xohlayman webinar davomida. Malatsi azizlarim, malatsi, katta rahmat azizlar. Va 2-2 raqamlari ketdi. Men esa davom etaman azizlarim. Allohda chegara yo'q. Ongdagi chegarani kengaytirib, doimiy imkoniyatlarga ochilish sirlari webinari. Agarda webinarni tinglashga tayyor bo'lsangiz, endi plus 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 raqamini bosib chiqing azizlarim, pluslarni bosib chiqing. Men sizlar bilan birga bo'lgim kelyapti webinar davomida sizlarni yo'qotib qo'ymasligim uchun iltimos yozib turinglar, pluslarni qo'yib turinglar. Men 1 desam 1 2 raqamlarini qo'yib turinglar, chunki men sizlarni borligingizni his qilib turayim. Xo'pmi? Maksimal sizlar uchun foydali bilim bera olishim uchun. Allohda chegara yo'q bu nomni bugungi webinarimga berishimga katta sabab bor. Bilasizlarmi? Haqiqatdan ham Allohda chegara yo'q. Va bu bor gap. Bu haqiqat. Chegara faqat bizning ongimizda bor. Mana misoliga, men oldingi Taliya xalaba, hali sartaroshxonada ishlagan Taliya xalaba bilan bugungi Taliya xalabani juda katta farqi bor. Sartaroshxonada ishlagan Taliya xalaba chet elda yashardim, chet elda ishlardim, men chet elga turmushga chiqqanman va o'sha yerda ishlagan Taliya xalaba o'ylar edi. Men bir oyda 3000 dollar pul topsam bo'ldi. Men bir oyda 5000 dollar pul topsam bo'ldi. Deb o'ylar edi eski Taliya xalaba. Endi nima deb o'ylaysiz? 3000 dollar bu kimni xohishi bo'lgan? Bu meni xohishim bo'lgan. 5000 dollar bu kimni xohishi bo'lgan? Bu mening xohishim bo'lgan. Ya'ni bu mening patologim bo'lgan. Bu meni chegaram bo'lgan. 3000 dollar bu men uchun chegara bo'lgan. Ya'ni menga mana shu pul yetadi deradi ongim. 5000 dollar bu meni chegaram bo'lgan. Menga mana shu pul yetadi deradi ongim. Men 3 xonali uyda yashardim. Kichkina 3 xonali uyda yashardim va men 3 xonali uydan kattaroq uy olishga qo'rqardim. O'ylardimki, men katta uy olsam, katta uyda arendasini qanday to'layman? Katta uy olsam, katta uyni kirim chiqimlari qanday to'lanadi? To'la olmasam-chi deb qo'rqardim. Bu mening qo'rquvim, ya'ni bu meni ongimdagi chegara bo'lgan. Va mana shu chegara orqali fikrlaganimdan so'ng tabiiyki men nima so'rayman Allohdan? Men Allohdan so'ragan narsam 3000 dollar, 5000 dollar oylik bo'lgan. 3 xonali kvartira bo'lgan.
şundayken Allah minge oşa 3 min dolar, oşa 5 min dolar aylıkını birdi. Oşa 3 haneli çigaranı birdi. Yani icaradaki ünü birdi. Çünkü bu meni ongimdagi bloklarım natijasiydi. Meni ongimdagi dasturlarım natijasiydi. Lekin aslida esa Allohda chegara yo'q azizlar. Va bugungi vebinarni nomida mana shu Allohda chegara yo'q deyilgan nomda juda katta ma'no bor. Juda katta ma'no bor. Alloh aytgan tila tilagingni men beraman degan. Biz nima tilaymiz? 3 ming dollar tilaymiz, 5 ming dollar tilaymiz, 3 xonali kvartira tilaymiz. Nima uchun? 5 xonali kvartirani pulini to'la olmasam-chi deb o'ylaymiz. Oddiy Nexia mashina so'raymiz. Katta jip so'ralmaymiz. Nima uchun? Katta jipni to'lovlarini to'la olmasam-chi deymiz. Bu esa qo'rquvlar va bloklar bizni ongimiz qo'ygan chegara hisoblanadi azizlarim. Va bugun biz sizlar bilan bu chegarani yechishga, chegarani kengaytirishga harakat qilamiz. Vebinarni so'ngida sizlar uchun ongni qayta dasturlashga, chegaralarni ochishga qaratilgan mening avtorlik uslubim, live focus uslubimda ajoyib texnika ham tayyorlab qo'yganman sizlarga. Endi esa vebinarni boshlaymiz. Vebinarni birinchi mavzusi doimiy tushkunlik sababi. Azizlarim, agarda ichlaringizda tushkunlik holati tanish bo'lganlar bo'lsa, iltimos 6 6 6 raqamini bosib yuboringlar. Kimga tushkunlik holati tanish? Malatsi azizlarım. 6-6-6. Malatsi. Sen sizlerine çalgıtış için 6-6 dedim. Hop, devam edemiz. Agar da tushkunlik holati sizga tanış bo'lsa kelinglar, mana shu tushkunlik o'zi nima? Mana shu haqida sizler bilan gaplashamiz. Qachon inson tushkun holatga tushadi? Tushkunlik bu natija hisoblanadi o'zi aslida azizlarim. Natija. Ya'ni bu stressni, depressiyani natijasi hisoblanadi. Lekin stress, depressiya qayerdan keladi? Mana doktorga borsangiz, doktorlar nima deydi vrachlar? Siz yomon xayollarni o'ylamang, yomon narsalarni o'ylamang. Har xil kasalliklarni ildizi stress bo'ladi. Stressga kirmang, stressdan chiqishga harakat qiling degan gaplarni eshitishingiz mumkin doktorlardan, vrachlardan. Agar doktorga borib, vrachga borib shunday gaplarni eshitgan odamlar bo'lsa ishlaringizda iltimos minus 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 qo'yib yuboringlar. Stress va depressiya har xil kasalliklarga olib kelishini biz vrachlardan eshitganmiz, buni bilamiz. Lekin stressni sababi nimada? Stress qayerdan keladi? Depressiyani sababi nimada? Depressiya qayerdan keladi? Hozir men sizlarga buni qisqacha tushuntirib beraman. Katta rahmat, malatsi. Katta rahmat. Inson ongidagi qo'rquvlar. Bilasizlarmi? Hammamizda qo'rquv bor. Inson bu dunyoga kelar ekan, ya'ni ruh bu dunyoga kelar ekan, hali go'dak vaqtida, go'daklik vaqtida unda o'limdan qo'rquv bor. Ya'ni yosh bolalik vaqtida biz o'zimiz anglamagan holda bizda dasturlar berilgan vaqtida o'limdan qo'rquv dasturi beriladi. Bu dastur o'zi nima uchun beriladi? Bu dastur berilishini sababi inson o'zini o'zi bir narsa qilib qo'ymasin, hayotiy imtihonlarini o'tsin. Chunki bu dunyoga biz mana shu imtihonlardan o'tish uchun kelamiz. Va mana shu imtihonlardan o'tishimiz uchun bizga qay bir holatdagi qo'rquvlar beriladi. Masalan, birinchi qo'rquv
Hayot uchun kurash, ya'ni o'limdan qo'rquv. Hattoki yosh bolacha ham qorni och qolganini kuzatganmisizlar? Mana chaqaloq qorni och qolsa chirillab yig'laydi. Chirillab baqiradi, chirillab yig'laydi, ovqat ber deydi, to'polon qiladi. Hattoki mana shu yosh bolacha ham qorni och qolsa, u o'zini hayoti uchun kurashishi kerakligini tushunadi. Va hattoki chaqaloq ham o'zini hayoti uchun kurashadi. Lekin aslida bu hayoti uchun kurash dastur hisoblanadi. Bolani o'sha chaqaloqni qo'rquvini natijasi hisoblanadi. Bu uni dasturi hisoblanadi, azizlarim. Demak, mana shu qo'rquvlar, mana shu dasturlar bilan biz katta bo'lamiz, rivojlanishni boshlaymiz. Yillar o'tadi. Va o'zingizni fikringizni kuzatganmisiz, fikr xayollaringizni? Agarda fikr xayollaringizni kuzatsangiz, sizni doimiy negativ fikr xayollar sizning qo'rquvlaringizga bog'liq bo'ladi. Ayni mana shu ichingizdagi qo'rquvlarga bog'liq bo'ladi. Masalan, onalar ko'pincha farzandlaridan xavotir oladi. Bolamga bir narsa bo'lib qolmasin deydi. Yoki bo'lmasam turmush o'rtog'idan xavotir oladi. Turmush o'rtog'im yo'lga ketgan, uzoq yo'lda deydi. Bu xavotir o'zi aslida qo'rquv bo'ladi. Xavotir bu qo'rquvning natijasi. O'zidan xavotir oladi, imtihondan o'tolsamchi, meni ishga qabul qilisharmikan, ishga qabul qilishmasachi, pulim bo'larmikan, bu oy daromadim, men topgan oyligim meni ehtiyojlarimni qoplay olarmikan. Kuzatganmisizlar negativ fikr xayollaringizni? Agarda men hozir aytayotgan gaplarimni tushunsalaringiz, iltimos, tushundim, tushunyapman, tushunarli deb yozib yuboringlar. Sizning fikr xayollaringiz qo'rquvlar bilan bog'liq bo'ladi. Sizning qo'rquvlaringiz bilan bog'liq bo'ladi. Sizning qo'rquvlaringiz esa, ya'ni sizni ongingizdagi fikr negativ xayollar ichida chalg'ib yurib, man bir xil paytda odamlar uxlab yotganda ham ong negativ xayollar surishda davom etaveradi. Hatto bir xil paytda o'zingizni fikr xayollaringizdan qo'rqib uyg'onib ham ketasiz. Bunday holatlar kuzatilganmi sizda? Va mana shu negativ fikr xayollaringiz sizning qo'rquvlaringiz natijasi. Bundan so'ng esa stress keladi. Ayni mana shu negativ o'yu xayollaringiz sizni stressga olib keladi, ichki stress holatiga olib keladi. Va agarda bu stressni 1 minut, kechirasizlar, meni oynam ochilib qoldi. 1 minut, 1 minut oynani yopib kelmasam, juda qattiq shamol bo'lyapti bizda. Uzr. Ming bora uzr, azizlarim. Bir pasda bo'ron turib, ilohim, ilohim, internetimiz tushib ketmasin ishqilib. Bir pasda bo'ron turib, shamol izg'irin bo'lib, iyun oyida, bugun 19-iyun, yomg'ir yog'adi shekilli. Sizlarda ham yog'ingarchilik bormi? Iltimos yozib yuboringlar. Hech qachon bo'lmagan narsa, ya'ni iyun oyida yomg'ir yog'ilmagan, mana endi hozir yog'sa kerak. Xo'p, men davom etaman. Ya'ni stress borib-borib depressiyaga olib keladi. Depressiya esa bu tupik holatiga ongni olib kirib qo'yadi. Ya'ni agarda siz stressdan vaqtida chiqmasangiz, ya'ni o'sha negativ o'y-xayollardan
o'sha ichki ongdagi mana bu mesorubkadan chiqmasangiz, depressiyadan chiqmasangiz, sizni ongingiz tupik holatiga kirib qoladi. Tupik holati bu nima degani? Tupik holati bu siz nima uchun yashayotganingizni tushunmaysiz, qayerga ketayotganingizni ko'rmaysiz, nima uchun harakat qilishingiz kerakligini anglamaysiz, hayotga bo'lgan qiziqishingiz so'nadi. Eng qo'rqinchlisi esa bu yerda umuman hayotingizni ma'nosi qolmaydi, mazmuni qolmaydi. Kimga bunday holat tanish bo'lsa, iltimos 333 raqamini bosib yuboringlar azizlarim. Hamma yo'chang, ha, bizda ham shamol bo'lib ketdi. Oho, Toshkentda dovul yog'yapti ekan, xo'p. Aha, energiya boramiz, energiya boramiz azizlarim. 333. Malatsi, qaranglar, shuncha ko'p uchlar. Ha azizlarim. Demak, zudlik bilan bu holatdan chiqish kerak azizlarim. Zudlik bilan qachongacha bu ahvolda yashamoqchisiz azizim? Qachongacha? Qachongacha bu tupikda yashashga rozisiz? Chunki bu sizning roziligingiz bo'ladi-da. Bilasizmi? Bu sizning roziligingiz. Mana shu sharoitda, mana shu ahvolda yashash bu sizning tanlovingiz bo'ladi. Qachonlardir mening tanlovim sartarosh bo'lish, bu mening tanlovim bo'lgan. Qachonlardir 3000 dollar oylikka ishlash mening tanlovim bo'lgan. Qachonlardir 3 xona uyda ijaraga yashash bu mening tanlovim bo'lgan edi. Hozir esa men cheksizlikni, chegarasizlikni tanlayman. Sizchi? Siz qachongacha mana shu ahvolda yashashni tanlaysiz? Maslahatim, qo'rquvlarni, ongdagi qo'rquvlarni olib tashlagan holda rivojlanish, harakat qilishni boshlang. Zudlik bilan harakat qilishni boshlang. Va men sizga bugungi vebinarda maksimal yordam berishga harakat qilaman. Maksimal ma'lumot beraman. Bugungi vebinarni so'ngida sizlar uchun men tayyorlab qo'ygan texnika, meditatsiya ham mening avtorlik uslubim, life focus uslubida ongni qayta dasturlashga qaratilgan texnika ham sizga yordam beradi. Va qo'shimcha tarzda prezentatsiya ham bo'ladi, buni ham aytib o'tdim. Endi esa biz davom etamiz. Azizlarim, omadsiz inson obrazi. Nima deb o'ylaysizlar? Omadsiz inson obrazi bu nima bu? Sizning fikringiz qanday? Qanday insonlar omadsiz insonlar bo'lishi mumkin? Mana man ham bir vaqtlar o'zimni omadsizman deb bilganman. Omadim yo'q deb o'ylaganman. Boshqalarni omadi chopib, ishlari yurishib zo'r bo'lib ketadi. Nega menda omad yo'q deb o'ylaganman? Ishonadim. Sizni fikringiz, omadsiz inson bu qanday inson? O'zbekistonda ham oddiy inson albatta bo'ladi. Mening o'quvchilarim bugungi kunda oddiy insonlardan xalqaro toifadagi ustozlargacha, psixologlargacha yetib borishdi. Bizneslari rivojlandi va buni isbotini men sizlarga sal keyinroq ko'rsatib beraman. Ya'ni bugun O'zbekistondagi oddiy insonlar qanday qilib omadli insonlarga aylanganligini ko'rsatib beraman. Aha, ishi yurishmagan, aha, fikri noto'g'ri inson, o'ziga past baho bergan, aha, hamma gap miyamizda, malatsi, malatsi, noshukur inson, jabrdiyda inson, malatsi azizlarim, to'ppa-to'g'ri, hammalaringiz juda to'g'ri javob berdilaringiz. Endi davom etamiz. Savolim,
Tupik holatida, mana ko'pchilik tepada tupik holatida bo'lsangiz, kimga tanish deganimda javob berdilaringiz. Savolim, tupik holatida siz o'zingizni omadli inson deb atay olasizmi? Ya'ni sizni ongingiz stressda, depressiyada, tupikda bo'lsa, imkoniyatlarni ko'ra olmasa, hayotiga kelayotgan yaxshi narsalarni ko'ra olmasa, u inson omadli bo'la oladimi? Ya'ni tupik holatida siz o'zingizni omadli insonman deb atay olasizmi? Savolim, iltimos javob beringlar. Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q atay olmayman. Aha. Yo'q albatta. Malatsiz azizlarim. Malatsiz. Demak, atay olmaysiz. To'ppa to'g'ri. Chunki biz tupik holatda omadli inson bu imkoniyatlarni ko'ra olgan inson. İmkoniyatlardan foydalana olgan inson. İmkoniyatlarni ko'rish, imkoniyatlardan foydalanish esa har bir insonni ong osti dasturlariga bog'liq. Qo'rquvda yashagan inson, ya'ni men katta uy olsam, buni to'lovlarini to'la olmayman-ku deb qo'rqqan inson omadli inson bo'la olmaydi. U katta imkoniyatlarga ochila olmaydi. Men uchun 1000 dollarlik ko'ylak qimmat. Men bunaqa ko'ylak sotib ola olmayman. Bunday pulim bor emas deb o'ylagan inson. Bu qo'rquvda yashagan inson. Men uchun bu qimmat. Menda bunday pul yo'q degan inson bu qo'rquvda yashagan inson. Uni bloklari ong ostida juda ham ko'p chegara bor. Juda ham ko'p chegara bor va bu inson albatta omadli bo'la olmaydi. Tushunyapsizmi? Omadli inson avvalam bor. Mana shu imkoniyatlarni ko'ra oladigan inson. Qachonki buzg'unchi bloklar chegara bo'lsa, unda imkoniyatlarni ko'rib bo'lmaydi. Va ongida dasturlar chegara to'la bo'lgan inson hech qachon omadli inson bo'la olmaydi azizlarim. Buni iloji yo'q, chunki omad bu harakatning natijasi. Harakat qo'rquv bor joyda bo'lmaydi. Masalan, sizga misol, agarda inson o'ylasaki, men 3 xonali kvartirani ijarasini to'lay olaman, lekin 5 xonali kvartirani ijarasini to'lay olmayman deb qo'rqsa, o'sha inson 5 xonali kvartirani ijarasiga yetadigan pul uchun harakat qiladimi? Qilmaydi. Qilmaydi. Chunki unda qo'rquv bor. Men buncha pulni topa olmayman degan qo'rquv bor. Buni imkoni yo'q degan qo'rquv bor. Bu men uchun qimmat degan qo'rquv bor. Menda xuddi shunday bo'lgan. Menda qo'rquvlar bo'lgan. Men kichkina xonada ijarada yashagan vaqtimda men o'ylardimki, 5 xonali uyni ijarasini to'la olmayman deb o'ylardim. Bu men uchun juda ham katta pul deb o'ylardim. Bu mumkin emas deb o'ylardim va meni qo'rquvlarim meni omadli inson bo'lishimga to'sqinlik qilgan, chunki qo'rquv harakatdan to'xtatadi. Sizning qo'rquvingiz sizni harakatdan to'xtatadi. Masalan, patologga erishasiz, shu o'zingiz uchun qo'ygan 3000 dollar, 5000 dollar patologga erishasiz, to'xtab qolasiz. Patologga erishasiz, to'xtab qolasiz. Patologga chiqasiz, to'xtab qolasiz. Mana kimda shunday bo'lgan? Men kimda shunday bo'lgan? Mana ichlaringizda men oyiga 1000 dollar pul topaman deysiz, o'sha 1000 dollarga chiqasizda i to'xtab qolasiz. Men oyiga 500 dollar pul topaman deysiz, o'sha 500 dollarga chiqasizda to'xtab qolasiz. Undan ortig'iga chiqa olmaysiz. Bu patolog deb ataladi. Ana o'sha patologga yetganingizda to'xtab qolish sababi sizning qo'rquvingiz. Siz bunga imkon yo'q deb o'ylaysiz. Ya'ni 10000, 20000, 30000 dollar pul topishga imkon yo'q deb o'ylaysiz. A bu esa sizning buzg'unchi blokingiz
hesablanadı. Va mana shu bloklar stressga olib keladi, chunki negativ o'y-xayollar stress va yana qo'shimcha negativ bloklarga imkoniyat yo'q degan qo'shimcha negativ bloklarga olib keladi. Ya'ni stress va negativ bloklaringiz sizga xalaqit beradi, azizlarim. Kimga bunday holat tanish bo'lsa, iltimos 555 raqamini bosinglar, iltimos 5 larni bosinglar. Ya'ni omad imkoniyatni ko'ra olish. Qachon inson harakat qilishni boshlaydi? 5000 dollar pulga, 10000 dollar pulga, 50000 dollar pulga, 100000 dollar pulga qachon inson harakat qilishni boshlaydi? Qachonki u imkoniyatga ishonsa. Ya'ni qachonki uni ongida men eplay olaman, meni qo'limdan keladi degan ishonch bo'lsa, e'tibor qaratinglar, qo'rquv bilan ishonch birga yurmaydi. Qo'rquv bor joyda ishonch bo'lmaydi. Tushunyapsizlarmi? Agarda sizni ongingizda bloklar bo'lsa, qo'rquvlar bo'lsa, unda siz harakat qila olmaysiz. Omad bu harakatni natijasi. Harakat esa imkoniyatga ishonishni natijasi. Imkoniyat esa avvalambor to'g'ri dasturlarning natijasi hisoblanadi. Agarda to'g'ri dasturlar bo'lmasa, inson imkoniyatni ko'ra olmaydi. Imkoniyatni ko'ra olmasa, u omadli bo'la olmaydi, chunki u omadli bo'lish uchun harakat qilmaydi. Tushunyapsizlarmi? Harakat qilmaydi. Harakat bo'lmaydi. Shuning uchun, agarda sizda patolog bormi? Agarda siz harakatdan to'xtadingizmi? Qaysi dasturim menga xalaqit beryapti? Deb o'zingizga savol bering. Qaysi blokim, qaysi qo'rquvim menga xalaqit beryapti? Deb o'zingizga savol bering. Chunki dangasalik ham bu aslida qo'rquvning natijasi hisoblanadi. Mana bir xil odamlar aytadi, men dangasa bo'lib qoldim deydi. Mana sizlarga bunday holatlar tanishmi? Dangasalik qilgingiz kelmaydi. Dangasalik ham o'zi aslida qo'rquvning natijasi. Chunki motivatsiya bo'lmaydi. Motivatsiya bo'lmasligini sababi esa sizni qo'rquvingiz. Ya'ni ongda buzg'unchi blok bor, qo'rquv bor. Bu qo'rquv motivatsiyani tushiradi, ya'ni negativ fikrlarni uyg'otadi. Negativ fikrlar orqali sizni motivatsiyangizni tushiradi. Masalan, misol keltiraman. Ongda katta puldan qo'rquv bor. Ko'p pulim bo'lsa meni o'g'ri uradi degan dastur bor, shifoladim. Endi mana shu dastur siz katta pul topgan vaqtingizda 3000, 5000, 10000 dollar pul topgan vaqtingizda ongingizga fikrlarni yuboradi. Ya'ni sizga fikrlar keladi. Voy, ko'p pul topyapsan-da, ana endi odamlar faqat seni puling uchun senga do'st bo'ladi. Ana endi seni puling ko'p bo'lyapti, ana endi seni o'g'ri urishi mumkin degan turli xil negativ fikrlarni yuboradi. Mug'om bir ong. Bu ong qiladi hamma narsani. Va bu fikrlar sizni ongingizda aylanishni boshlaydi. Endi ko'z tegadi, endi bolalarim yo'ldan urilib ketadi, endi o'g'ri uradi, shifoladim, shifoladim, shifoladim. Va mana shu fikrlar, negativ fikrlar hammasi sizni ongingizda aylanib yuradi deb sizni motivatsiyangizni tushiradi. Motivatsiya 0 ga tushib ketadi. Motivatsiya 0 harakat qilishga anaqa yo'q, kuch yo'q, energiya yo'q, chunki motivatsiya yo'q. Energiya yo'q, motivatsiya yo'q, imkoniyat tabiiyki yo'q. Omad harakatning natijasi. Harakat bo'lmagandan keyin, imkoniyatlarni ko'ra olmagandan keyin tabiiyki omad ham yo'q, omad ham qayergadir qochib ketadi. Tushunyapsizlarmi, azizlarim? Va mana buni natijasi. Omad bu imkoniyatni ko'ra olish. Omad va imkoniyatni ko'ra olmaslik bu o'zi aslida sizning bloklaringiz. Bloklaringizdan kelib chiqqan negativ o'y-xayol fikrlaringiz bu stress holati. Stress holatidan ongingiz tupikka kiradi. Tupik bu motivatsiyani tushib ketishi, sizda energiyani yo'qligi, harakat qilishni xohlamaslik va bemaqsadli insonga aylanish, harakatsiz, bemaqsad insonga
aylanışınız, azizlerim. Eğer de şu joy geçe sizler geç şunarlı bolsa iltimas plus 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 basıp yubarınlar. Malatsi azizlerim. Malatsi plusler ketti. Malatsi va men davom etaman. Katta rahmat. Katta rahmat. Demak, sizning bloklaringiz sizni omadsiz insonga aylantiradi. Tupik holatidagi inson bo'lishingizga sababchi bo'ladi. Sizning bloklaringiz va shu o'rinda siz o'ylashingiz mumkin. Bloklar, bloklar, bloklar qayerga qaramang, internetga kirsangiz ham, Instagramga, TikTokga qayerga kirsangiz ham, bloklar va dasturlar va dasturlar deydi. Bu o'zi nima, qayerdan keladi bu dasturlar deb o'ylasangiz kerak. Qanday qilib bu bloklardan qutulib ketish mumkin deb o'ylasangiz kerak. Bloklardan qutulib ketib qachon baxtli bo'lishim mumkin deb o'ylasangiz kerak. To'g'rimi? Kelinglar shu o'rinda bloklar qanday paydo bo'lishi haqida sizlarga tushuntirib o'tayin. Bloklar qanday paydo bo'ladi? Tepada aytib o'tganimdek, har bir inson tug'ilganida, bu dunyoga kelganida uji bu insonda blok bor. Ya'ni o'limdan qo'rquv. O'limdan qo'rquv bu hammada bor dastur. Hammada bor blok. Qachon bu blok foydali va qachon bu blok foydasiz? Me'yoridan o'tib ketganda, kuchayib ketganda bu blok foydasiz. E'tibor qaratinglar, blok foydali bo'lishi ham mumkin. Agarda o'limdan qo'rquv bo'lmaganda, hamma insonlar o'zini borib dengizga tashlar edi. Hamma insonlar o'zini, bilmadim, 100-chi etajdan pastga qarab otar edi. Shuning uchun o'limdan qo'rquvni borligi bu foydali. Lekin bu qo'rquvni kuchayib ketishi esa bu foydasiz. Bu blok hisoblanadi. Qachon blok yechiladi? Blok yechiladi qachonki mana shu ildizga borib tushib, shu qo'rquvga bo'lgan munosabatni o'zgartirsa. Ya'ni siz o'sha o'limdan qo'rquv ildiziga borib tushib, shu qo'rquvga bo'lgan munosabatingizni o'zgartirsangiz, ana o'sha kuchayib ketgan ichki g'ulg'ulani yecha olsangiz, munosabatni o'zgartirsangiz, siz ana o'sha dasturni to'g'ri faoliyat yuritishiga yordam berasiz va bu kuchli blokka aylanmaydi, ichki g'ulg'ulani ko'tarmaydi. Endi 9 yoshgacha bolalarning ongi trans holatida bo'ladi. 9 yoshgacha bo'lgan bolalarni kuzatganmisizlar? Mana meni jiyanlarim bor-da, men ularni kuzataman. Ular qandaydir o'zlarini xayollarida yurishadi. Kimlar bilan gaplashishadi o'zlarini xayollarida, nimalardir qilishadi. Masalan, men 4 yashar jiyanim bor. 4 yashar jiyanim dadasini qilgan ishini qaytaradi. Dadasi nima qilsa, o'shani qaytaradi. Kuzatganmisizlar, mana sizlarda bormi? Yosh jiyanlaringiz, farzandlaringiz bo'lsa, kuzatgan bo'lsangiz, bolalar, bolajonlar, mana shu dadasi, onasi, amaki, tog'a, xola, buvilari shularni harakatlarini qaytaradi. Buni sababi bolalar tezda hamma narsani ilg'ab olishadi. Chunki ularni ongi hali ochiq. Xuddi gubkaga o'xshaydi. Bu trans holati deb ataladi. Ya'ni alfa teta holati. Bolajonlarni ongi alfa teta holatida bo'ladi 9 yoshgacha. Va aynan mana shu alfa teta holatida ular ko'zi bilan ko'rgan, quloqi bilan eshitgan hamma narsa ularni dasturiga aylanadi. Tushunyapsizmi? O'sha zahoti ong dasturlanadi, chunki ong alfa teta holatida, ya'ni trans holatida. Yosh bolajonlar, 9 yoshgacha bo'lgan bolajonlar tezda dasturlanishadi. Bolajon dadasini ishdan kelganini ko'ryapti. Dada, shokolad olib bering desa, dada, pul yo'q-ku bolam, dedimi, hazillashib aytdimi? Bo'ldi. Bolajon
dasturlandi. Chunki uni ongi ochiq, trans holatida, uteta holatida. Va keyin oradan vaqt o'tib, bolajonga dadang shokolad olib bermadimi deb so'rasangiz, dadam puli yo'qda deb aytadi. Kuzatganmisizlar shuni? Yoki bo'lmasam, masalan, anu qo'shnini bolalari yomon bo'lib ketdi-da, mana shu qo'shnini boyvachada boylarni bolalari yomon bo'ladi-da degan gapni ota-ona aytgan bo'lsa, 7-8 birinchi sinfga boradigan bolachaga, qizchaga, bu qizcha sal oradan vaqt o'tgandan keyin boyda shuning uchun yomon bo'lib ketgan bular degan gapni gapiradi. Kim kuzatgan? Kimda bo'lgan bunaqa narsa? Buni sababi nimada? Buni sababi o'sha zahoti dasturlanganida, momental dasturlanganida. Tushunyapsizlarmi? Ya'ni sizni bloglaringiz, sizni dasturlaringizni ildizi mana shu 9 yoshgacha bo'lgan davrda. Mana shu yerda ildiz. Endi e'tibor bering, hozir yoshingiz nechida? 30, 35, 40, 50, 60. Ya'ni 40 yil, 50 yil, 60 yil, 30 yil, 35 yillik qavat bo'lib ketgan bloklaringiz bor. 9 yoshda kecha bo'lgan davrda ildiz joylangan, ya'ni urug' ekilgan. Va bu urug' borib, xuddi karamga o'xshab, qo'shimcha bloklarni o'z ichiga olgan. Va xuddi karamga o'xshab qavat bo'lib ketgan. E'tibor qarating. Bularni barisini sababi o'sha 9 yoshgacha bo'lgan bolajonni ongi alfa teta holatida bo'ladi. Ana o'sha bolajonni momental dasturlanishiga olib keladi, ya'ni trans holati. Yoshlikda ildiz otgan bloklar katta bo'lib karamga aylanib, insonga xalaqit beradi, imkoniyatlarga ochilishga xalaqit beradi. Ongida chegarani hosil qiladi va bu chegara insonni katta pullarga ochilishiga, katta pullarga chiqishiga xalaqit beradi azizlarim. Endi agarda ichingizda bu chegarani olishni istovchilar bo'lsa, ana bu bloklarni qo'yib yuborishni xohlovchilar bo'lsa, plus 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 bosib yuboringlar azizlarim, plus plus plus. Malatsi. Malatsi azizlarim. Karamni tushimda ko'ribman. Malatsi azizlarim. Va davom etamiz. Bo'lmasam, cheksiz imkoniyatlar. Bu mumkin azizlarim. Bu mumkin. Buni iloji bor. Sizlarga savolim, nima deb o'ylaysiz? Agarda men sartaroshxonada ishlagan vaqtimda, $3000 oylikka ishlagan vaqtimda o'z ong osti bloklarimni yechib, chegarani olib, ongdagi dasturlarni pozitivga o'tkazmaganimda, men bugungi kunda, mana meni kuzatganlar aytishadi, Talya ustoz, sizda doim energiya bor, doim harakat qilasiz, charchamaysiz-a deydi. Buni sababi o'zi aslida nimada? Buni sababi ichki motivatsiyada. Chunki motivatsiya bor. Motivatsiyani sababi esa men o'zim uchun olgan to'g'ri dasturlarda. Bloklarimni yechib chegarani olganimda. Ongim imkoniyatlarni ko'ra olganida. Qachon biz imkoniyatni ko'rsak, chegara bo'lmasa, bloklar bo'lmasa, ana o'sha biz ko'rgan imkoniyatlar bizga motivatsiya beradi. Ertalab uyg'onishimizga yordam beradi. Doim harakat qilishimizga yordam beradi. Harakatda esa baraka. Harakat bizni omadli insonga aylanishimizga yordam beradi. Tushunyapmanmi? Agarda men ong osti bloklarimni olmaganimda hali ham sartarosh xonada ishlab yurgan bo'lar edim. Nima deb o'ylaysizlar? To'g'rimi? Endi sizga savolim. Siz Allohdan tilagingizni so'raganmisiz? Mana Allohdan Alloh aytgani, tilagingni men beraman degan. Bu kitoblarda ham yozilgan, hamma joyda yozilgan, bilsangiz kerak.
eşitgan bo'lsangiz kerak. Siz Allohdan tilagingizni so'raganmisiz? Ha. Nima deb so'ragansizlar? Azizlarim, iltimos yozinglar. Nima deb so'ragansizlar? Men ham sizni yaxshi ko'raman. Nima deb so'ragansizlar? Iltimos yozinglar, hozir sizlarga juda chiroyli narsani aytaman. Nima deb so'ragansizlar? Nima deb so'raganingizni yozinglar. G'oyibdan bergin, qancha bergin, qancha berganini so'raganmisiz? Farzand so'raganman, nechta farzand so'ragansiz? Juda ko'p narsa, nima degani ko'p narsa. Aniqlik kiritinglar, davayti. Aniqlik kiritinglar. Hammaga ber, hamma qatorida menga ham ber. Ko'ryapsizmi azizlar? Malatsi, bergin Allohim, baraka ber. Aniqlik yo'q, ko'ryapsizlarmi? Mana hozir yozyapsizlar-da, aniqlik yo'q. Aniqlik yo'q. Nima uchun aniqlik yo'q? Chunki hatto tilakni ham bilib so'rash kerak. Tushunyapsizlar. Hatto Allohdan so'rashni ham bilish kerak. Niyat qilishni ham bilish kerak. Tushunyapsizlarmi? Hatto shu yerda ham chegara qo'ymaslik kerak. Chunki Allohda chegara yo'q. Yo'q Allohda chegara. Ber desangiz beradi. Lekin biz ber deyolmaymiz. Ber deyolmaymiz. Lekin biz aniq niyat qilolmaymiz. Lekin biz aniqlik bilan so'rolmaymiz. Tushunyapsizlarmi? Mana hozir yozyapsizlar so'raganingizni. Savolim, cheksiz pul so'raganmisiz? Boylik so'raganmisiz? Davlat, mashinalar, dang'illama hovlilar, milliard-milliard pullar so'raganmisiz? Savolim. Yo'q. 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 So'ramagansiz. Tushunyapsizlarmi? Biz o'zimiz so'rashni bilmaymiz, keyin Allohdan xafa bo'lamiz. Allohim, nega meni peshonam sho'r deymiz? Men oldin xafa bo'lardim. Allohim, nega men omadsizman deradim? Nega men sartaroshxonada ishlayman deradim? Nega men 3000 dollar oylikka ishlayman deradim? Va holanki, sartaroshxonada ishlash, 3000 dollar oylikka rozi bo'lish bu mening tanlovim bo'lgan. Allohning tanlovi emas. Tushunyapsizlarmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Chunki cheksiz pul va boylik so'rash uchun sizni ongingizda chegarani olishingiz muhim. Ya'ni mana shunday cheksiz narsani so'ray olmadingizmi? Mana shunday cheksizlikni, aniqlikni o'zingizga ruxsat bera olmadingizmi? Demak, bilingki, chegara sizning ongingizda, sizning qo'rquvlaringiz, sizning buzg'unchi dasturlaringiz, sizning bloklaringiz, sizning yoshlikdagi bloklaringizda chegara. Tushunyapsizlarmi? Chunki bu hayot, bu nozu ne'matlar, bu imkoniyatlar barisi biz uchun ochiq. Alloh hamma narsani bizga beradi, agarda bizda bu uchun to'g'ri dasturlar bo'lsa, qo'rquvlarga bo'lgan munosabatimiz o'zgarsa, bloklarimizga bo'lgan munosabatimiz o'zgarsa, dasturlarimiz to'g'ri dasturlarga o'zgarsa, biz Allohga ber deb ayta olamiz. Tushunyapsizmi? Va albatta Alloh bizga beradi. Beradi. Buni isboti men. Buni isboti meni minglab mijozlarim. Buni isboti meni minglab o'quvchilarim.
Mana shu chegarani ola olgan, yoshlikdagi bloklarini yecha olgan o'quvchilarim buni isboti bo'ladi. Endi esa davom etamiz. Bolajon yoshligida trans holatida o'zi anglamagan holda dasturlanar ekan. Bu joyi sizlarga tushunarlimi? Agar mana shuni tushungan bo'lsangiz, ha, bolajon o'zi anglamagan holda dasturlanishini tushungan bo'lsangiz, tushundim deb yozib yuboring, men davom etaman. Tushundim deb yozib yuboring. Tushundim deb yozib yuboringlar. Tushundim. Aha. Katta rahmat azizlarim va men davom etaman. Agarda bolajon yoshligida ongi doimiy alfa teta to'lqinlarida, ya'ni trans holatida o'zi anglamagan holda dasturlangan bo'lsa, ya'ni qaranglar, qanday ketgan jarayon. Bolajonda ongi yoshligida 9 yoshgacha alfa teta holatida, ya'ni trans holatida. Va mana shu trans holatida bo'lgan har bir narsa, har bir voqea, quloqi eshitgan, ko'zi ko'rgan voqea uni dasturiga aylangan. U dasturlangan. Endi xuddi shu jarayonni teskarisini qilsa bo'ladi. Ya'ni bu ajoyib, hozir kimdir insight oldi. Insight oldilaringizmi? Ya'ni mana shu jarayon bizni bloklanishimizga olib kelgan bo'lsa, xuddi shu jarayonni teskarisini qilsak, biz bloklarni yechib, ongni qaytadan dasturlay olamiz. Bu hozir kimlardir uchun ajoyib insight bo'ldi. Siz e'tibor qarating. Anglagan holda, o'zingiz anglagan holda sizga foydali dasturlarga dasturlanish imkoniyati sizda bor. Ya'ni o'zingiz xohlagan dasturlarga. O'zingizni ongingizdagi bloklarni yechib, o'zingizni ongingizni trans holatida qayta dasturlashingiz mumkin. Xuddi yoshlikdagi jarayonni qaytarsangiz bo'ladi. Ongingizni alfa holatida teta holatida bo'lishga, ya'ni trans holatiga olib kelgan holda qaytadan dasturlashingiz mumkin. Bloklaringizni yechishingiz mumkin. Buning uchun juda ham ko'p metodikalar bor. Bugungi vaqtda juda ham ko'p metodikalar bor. Gipnoz, samogipnoz metodikalari, undan tashqari turli xil meditativ uslublar, teta healing uslublari, bular hammasi sizni ongingizni trans holatida bo'lishga o'rgatadi. Avvalambor o'rganish kerak, o'rgatadi. So'ngra esa blokingizni yechishingizga yordam bergan holda qayta dasturlaydi. Bu metodikalar hammasi. Lekin yana qo'shimcha bitta metodika bor. Va bu qo'shimcha metodika mening lucky yillik tajribamga asoslangan uslub hisoblanadi. Ya'ni men mijozlar bilan ishlagan davrimda bu uslubni qanday etib odamlarga yordam berganini kuzatdim. Agar mana shu yerda mening life focus uslubim bilan tanish bo'lgan o'quvchilar bo'lsa, ha, ustoz, biz taniymiz, taniymiz deb yozib yuboringlar. Va life focus uslubi orqali yuqori natijaga chiqqan o'quvchilar bo'lsa, azizlarim, iltimos sizlar ham ha, to'g'ri deb yozib yuboringlar. Mening life focus uslubi mening 12 yillik tajribamga asoslangan uslub. Men bu uslubni yaratish vaqti meni o'zimni ustimdan rivojlanib ishlaganim, olgan bilimlarim, mijozlarimda kuzatgan kuzatuvlarim, o'quvchilarimda kuzatgan jarayonlarim asosida yaratilgan uslub hisoblanadi. Bu uslubni avtori men bo'laman. Men bu uslubni yaratganman va life focus uslubi bugungi kunda mana o'quvchilarim yozyapti. Haqiqatdan ham insonlarni ongini qayta dasturlab
yuqori natijalarga olib chiqa oldi. Va men tabiiyki bundan faxrlanaman. Bilasizmi? Mening o'quvchilarimni natijasi buning isboti bo'ladi. Ya'ni ongni trans holatida qayta dasturlash mumkinligi, bloklarni yechish mumkinligini isboti bu mening o'quvchilarimni natijasi hisoblanadi azizlarim. Hozir sizlarga shu natijalarni ko'rsatib o'tmoqchiman. Mana ko'rib turganingizdek, Izabelia 5 ta o'qigan o'quvchim mana bu yerda yozyapti o'zini natijalarini. Assalomu alaykum ustoz deb mana o'zining natijalarini ko'rsatyapti. Hozir men sal kattaroq qilaman ekranni. Sizlarga ko'rinarli bo'lishi uchun. Mana yangi olgan uyini qilib ko'rsatgan, rasmga olib ko'rsatgan. Izabelia 8 o'quvchim esa mana sizni ajoyib texnikalaringizni bajarib, ajoyib natijalarga erishdim deb o'zini dollarlarini rasmga olib yuboryapti. Izabelia 7-dagi o'quvchilarim esa mana ko'rib turganingizdek, ongini qayta dasturlagan holda onasiga mana shunday chiroyli mashina sovg'aga olib berildi. Va buni bular mana natijalarini yozib ko'rsatishyapti. Qotib qoldimi? Ovoz yo'qmi? Ha, ustozim men. Qotyapti. Voy, internet. Internet tushib ketdi shekillar. Azizlarim, internet tushib ketdimi? O'rgatgansiz ustozim, ovozingizni sog'intirmoqda qotib qoldi. Biz taniymiz. Azizlarim, ko'chada yomg'ir, momo qaldiroq, shamol va qotib qolyapti. Bu texnik nosozlik, azizlarim, texnik nosozlik. Xo'p, davom etamiz. Endi ovoz bor. Xo'p, davom etamiz. Va mana azizlarim, undan keyingi o'quvchilarim ham o'zlarini natijasini ko'rsatishgan. Hurmatli ustoz Taliya xalaba, Allohga hamd sanolar bo'lsin. Bugun yana bitta niyatim amalga oshib, mashinali bo'ldim deb mashinalarni rasmlarini ko'rsatib qo'ygan bu o'quvchim ham. Yondagi o'quvchim esa katta katta pullarga ochilganini. Undan keyingi o'quvchim esa yozganini qaranglar. Izabelia 9-da boshlaganimda xususiy bog'cha olish reja edi. Hozir esa natijalar zo'r. Allohimga behisob shukrlik, shukronalik keltiraman. 10 avgust ochilishni reja bo'yicha inshaalloh. Ko'rib turganingizdek, ong qayta dasturlangandan so'ng imkoniyatlar ham oson va yengil kirib kelishni boshladi. Va mana Izabelia 8-dagi o'quvchim ko'rib turganingizdek, o'zini biznesini ocha oldi. Ya'ni undan oldin boshqa buzg'unchi dasturlar bo'lgan vaqtida bu bunaqa biznes ochmagan. Keyin buzg'unchi dasturlar yechilib, ong qayta dasturlangandan so'ng mana shunday katta sex ocha oldi. Izabelia 10-dagi o'quvchim ham mana Namangan shahar markazida kvartira oldim deb kvartiralarini rasmini qo'yib qo'ygan. Xudo xohlasa 4 oyda qarzimdan uzilaman. 14 million oylik olaman inshaalloh deb mana oyligini ko'tarilganini ham yozib qo'ygan. Va undan keyingi o'quvchimiz esa yangi olgan mashinalarini ham rasmga olib chiqargan azizlarim. Bu mumkin. Ongni trans holatida ushlashni o'rganish va qayta dasturlash, bloklarni yechish sizni imkoniyatni ko'ra oladigan omadli inson bo'lishingizga yordam beradi. Sizda ham shunday bo'lishini istaysizmi azizlarim? Siz ham mening mana shu o'quvchilarimdek natijaga chiqishni istaysizmi?
Молодцы. Ха, уста, станимы, стоп, по-добре. Молодцы. Ха-ха-ха. Ха. Катта рахмат, азизларым. Катта рахмат. Ха. Унда, азизларым, мен презентацияны башлайман. Изобилие 13 тренинги сіз учун, азизларым. Изобилие 13 тренинги білян, мен сізларыны таныштырмақчыман. Изобилие 13 тренинги 4-та yozma coaching mashqlari boylar ongi mashqlaridan iborat. 4-ta life focus uslubidagi texnikalar boylar ongi texnikalaridan iborat. 4-ta samaraskopka o'zini o'zi raskopka qilish texnikalaridan iborat. Undan tashqari 4-ta poklanish chuqur texnikalari Life Focus mening avtorlik uslubimda yaratilgan texnikalardan iborat. Azizlarim, eslatib o'taman, bu mening avtorlik uslubim. Ya'ni bu uslubni avtori men bo'laman. Shuning uchun bu texnikalar faqat menda bor. To'rtta ongni to'g'ri dasturlash, yozma mashqlari va to'rtta ongni chuqur dasturlash texnikalaridan iborat. E'tibor qaratinglar. 32'dan artık güçlü dersliklerden ibaret bölgen trening. Azizlerim, yana koşumça tarzda sizlerge İzabilia 11'nin barça derslikleri ham birelad. 26'da texnika ve 4 taraskopka koşumça tarzda birelad. Azizlerim, davom etamiz. Qo'shimcha tarzda, yana qo'shimcha tarzda 6 oy davomida sizning holatingizni tahlil qilish jonli darsliklari ham sizlarga beriladi. Ya'ni jonli man shaxsan o'zim sizni holatingizni tahlil qilaman va sizni savollaringizga jonli Zoom orqali live rejimda javob beraman, azizlarim. Savolim: hayotingizni o'zgartirishga tayyormisiz? Tayyorman deb yozib yuboring. Malatsi. Tayyorman deb yozib yuboring. Malatsi azizlarım, malatsi, tayyorman, tayyorman, malatsi azizlarım. Demak, agar da tayyor bo'lsangiz, men sizni Izabilia 13 treningimga taklif etaman. Azizlar, Izabilia 13 treningimni asl narxi 250 dollar. 250 dollardan sotib olgan o'quvchilarimiz bor. Mana shu yerda hozir. Lekin e'tibor qaratinglar. Bu yerda siz qanchadan qancha texnikalar olasiz. 6 oy davomida meni polyamda, meni auramda g'oliblar energiyasida bo'lasiz. O'z ustingizdan ishlaysiz, ongingizni qayta dasturlaysiz. Bitta sessiyani narxi 100 dollar turadi meni o'quvchilarimda. 250 dollarga siz 2,5 ta sessiya olasiz va bu sizni ongingizni 6 oylik texnikalarchalik dasturlamaydi. Bu yerda siz qanchadan qancha texnikalar, ongni qayta dasturlashga qaratilgan raskopkalar, yozma mashqlar, 6 oy davomida jonli tahlil darsliklari hammasini Izabilia 13 treningida olasizlar. Azizlarım, 250 dollar bu tekin, tekin. Shuncha ko'p darslik uchun va hayotingiz o'zgarishi uchun. Men tepada aytib o'tdim-a, sizni chegarangiz qancha? Mana hozir kimni ongida bloklar va chegaralar ko'p bo'lsa, bu narxni qimmat deb aytadi. Kimda kim rivojlanishni istasa va ongdagi chegaralarni olishni istasa, uning uchun bu narx arzon hisoblanadi.
Çünkü ulgayış, rivojlanış, ongini qayta dasturlab, hayotni o'zgartirish uchun 250 dollar bu tekin. Tekin. Lekin sizga yana bir yangiligim bor azizlarim. Va bu yangilik 25 iyungacha. Hozir 19 iyun. 6 kun ichida to'lov qilganlar, ya'ni 25 iyungacha to'lov qilganlar uchun barcha darsliklar qo'shimcha 6 oylik tahlil darsliklari bilan birgalikda 150 dollar bo'ladi azizlarim. Savolim. 150 dollarga ongingizni qayta dasturlab, imkoniyatlarga ochilib, omadli inson bo'lishga tayyormisiz? Ha, tayyorman deb yozib yuboring. Ha, tayyorman deb yozib yuboring. Hozir to'lov qildim ustoz. Guli Nosirova, malades. G'alaba muborak azizam. Ustoz rublga gaplashaylik. Adminlar bilan bog'laninglar azizlarim va albatta adminlar mana shu efirni tagida adminni ssilkasi bor. Admin bilan bog'lansangiz, rublda ham gaplashaveramiz. Bu trening, e'tibor qaratinglar, sizga nima beradi? Nima beradi? Hozir tushuntirib o'taman. Bloklaringizni yechadi, ongingizni izobiliyaga dasturlaydi, hayotingizga to'kin-sochinlik olib kiradi, ongingizni imkoniyatlarga ochadi, chegarani ochadi, maqsadlaringizga erishishingiz uchun kuchli motivatsiya beradir. Ko'ryapsizlarmi? Va mana shu narsalar bilan siz o'zingizni, hayotingizni o'zgartirib yuboradigan darajaga chiqa olasiz. Chunki ongingiz qayta dasturlanadi. Mening avtorlik uslubim life focus uslubida trans holatida ongingizni ushlab turgan holda bloklaringizni yechib, ongingizni qayta dasturlashga yordam beradi azizlarim. Endi agarda bizning o'quvchilarimiz singari yuqori natijaga chiqishni istasangiz, mening adminlarim bilan bog'laning va adminlarim bilan bog'langan holda mana shu 6 kun ichida to'lov qilsangiz, 150 dollarga shuncha narsani olasiz. 6 kundan so'ng narx 250 dollar bo'ladi azizlarim. 6 kundan so'ng 250 dollar bo'ladi. Mana shu 6 kunda ichida adminlar bilan gaplashib, o'z o'rningizni egallang. Esingizda bormi men sizga sovg'a texnikasini va'da qilgan edim? Kimni esida bor? Esida bor bo'lganlar plyusni bosib yuboringlar. Plyus, plyus, plyus. Plus, plus, plus. Молодцы. Мен сізлерге соға техникасыны таярлап қойған ман, азизларым. Va endi kelinglar tayyor bo'lsangiz, ongni qayta dasturlashga qaratilgan texnikani bajaramiz azizlarim. O'zingizni bo'sh holatda qo'ygan holda qulay o'tirib oling, chuqur nafas olib, havo chiqaring. Ko'zlaringizni yumib, chuqur nafas olib, havo chiqaring. Butun tanangiz maksimal bo'sh holatga kelayotganini his qiling. Butun tanangiz maksimal bo'sh holatda.
Yelkalaringiz maksimal bo'sh holatda. Butun tanangiz maksimal bo'sh holatda. E'tiboringizni boshingizga qarating. Boshingizga qarating. Miyangiz e'tibor miyaga qaratiladi. İnsanın miyası var. Oyn tomon ve çap tomon. Barcha chegara, hamma narsa bizni ongimizda joylashgan. Hozir ongni miyada xuddiki energetik shar borligini tasavvur qiling. Ya'ni boshingizda, miyangizda energetik shar borligini tasavvur qiling. Energetik shar. E'tibor qarating. Sizni energetik sharingiz diametri qanaqa? U kichkinami? Kattami? Moshdekmi? Tarvuzdekmi? Qanaqa? Kattaligi qanaqa? Energetik shar sizni boshingizdagi. Sizni ongingizdagi energetik sharni diametri qanday? Kattami? Kichikmi? E'tibor qarating. Birinchi kelgan xayolingizga e'tibor qarating. Bilingki, mana shu sizning chegarangiz. Mana shu sizning chegarangiz. Moshdek bo'lsa, o'zingiz uchun moshdek imkoniyatga ruxsat berasiz. No'xatdek bo'lsa, o'zingiz uchun mana shuncha imkoniyatga ruxsat berasiz. Hozir siz tasavvur qilgan energetik shar diametri bu sizning chegarangiz, sizning imkoniyatingiz. Endi xayolan mana shu energetik sharni kengaytiring. Kengayib, kengayib, kengayib borayotganini tasavvur qiling. Miyangizda, boshingizda energetik shar kengayib, kengayib boryapti. Hozir mana shu energetik shar kengayib, siz o'tirgan xonadek katta bo'ldi. Butun xona mana shu energetik shar ichiga kirdi. Tasavvur qiling. Yana ham kengaytiring. Bu sizning imkoniyatlaringiz. Bu sizning chegarangiz. Bu chegarani oching. Va bu energetik shar yana va yana kengayayotganini tasavvur qiling. Endi sizning imkoniyatingiz va chegarangiz chegarasi siz yashab turgan binodek bo'ldi. Kengayib, kengayib, kengayib mana shu binodek katta bo'ldi. O'zingizni bo'sh qo'yib xayolan tasavvur qiling. Xayolan. Bu energetik shar yana da kengayib. Kengayib, kengayib boryapti. Alloh aytgan, tila tilaginni men beraman degan. Allohda chegara yo'q azizlarim. Siz o'zingizga ruxsat bering. Chegarani oching. Kengaytiring bu chegarani. Yana da kengaytiring. Yana da keng qiling. Imkoniyatlarni cheksiz qiling. Va energetik shar kengayib, kengayib, kengayib siz turgan shahardek katta bo'ldi. Tasavvur qiling. Bu energetik shar juda ham yengil, bu energiya, energiya bu. Va energetik shar yana da kengayib boryapti. Allohda chegara yo'q. Koinotda chegara yo'q. Sizni ongingizda chegara bor xolos.
kengaytiring bu chegarani. Va bu chegara yana kengayib, kengayib, kengayib borayotganini tasavvur qiling. Endi siz yashab turgan davlatni o'z ichiga butun respublikani o'z ichiga olyapti mana shu energetik shar. Tasavvur qiling. Kengayib, kengayib, kengayib borayapti. Energetik shar kengayib, kengayib, yana kengayib borayapti. Hayolan tasavvur qiling. Hayolan. Kengayib ketyapti. Endi biz yashab turgan planetadek, mana planetadek, yer sharidek bo'ldi energetik sharingiz. Sizni ongingizdagi chegara shu darajaga kengaydi. Mana shunchalik katta bo'ldi. Planetamizdek katta bo'ldi. Allohda chegara yo'q. Koinotda chegara yo'q. Kengayishni davom eting. Hayolan, oson va yengil, juda ham oson. Yengil, hayolan, xuddi xayol surgandek. Xayol surgandek kengayishni davom eting. Yana kengayib, kengayib, kengayib butun koinotni o'z ichiga oldi energetik sharingiz. Butun koinot. Planetalar. Hammasi sizni cheksiz, chegarasiz energetik sharingiz ichida. Shu darajada kengayganini tasavvur qiling. Bu sizni ong doirangiz. Bu cheksizlik. Bepoyon cheksizlik. Bu imkoniyatlar. Tasavvur qiling. Mana endi mana shu darajada, mana shu darajada turgan holatingizda Allohdan tilagingizni tiling. Qanday niyatingiz bo'lsa, qanday tilagingiz bo'lsa, hozir mana shu bepoyon cheksizlikda turib tiling. Xayolan tiling. Allohim, men uchun imkoniyat ber. Barcha tilagingizni tiling. Mana shu izobiliya 13-ta o'qishingizni tiling. Meni o'quvchilarim safida bo'lishingizni tiling. O'quvchilarim safida yuqori natijalarga chiqishingizni tiling. Bloklaringizni yechib, ongingizni qayta dasturlab, katta imkoniyatlarga ochilishingizni tiling. Allohda chegara yo'q. Imkoniyatlar siz uchun ochiq. Barcha imkoniyatlar siz uchun ochiq. Hayolan Allohdan tilagingizni tiling. Alloh berguchidir. Tasavvur qiling. Sizni istaklaringiz, tilaklaringiz amalga oshganini tasavvur qiling. Tasavvur qiling. Allohdan so'raganlaringiz amalga oshganini tasavvur qiling. Alloh sizni eshitganini, Alloh sizga berganini tasavvur qiling. Nima so'ragan bo'lsangiz, Alloh sizga berganini tasavvur qiling. Isabiliya 13-da o'qiyotganingizni tasavvur qiling. Meni o'quvchilarim singari yuqori natijaga chiqqaningizni tasavvur qiling. Mashina, uy, biznes, ishxona, hamma-hammasini ocholganingizni tasavvur qiling. Sizga katta pullar kelayotganini tasavvur qiling. Qo'llaringizda pullarni ushlab turganingizni
tasavvur qiling. Cheksiz cheksiz imkoniyatlar kelayotganini tasavvur qiling. Mening energiyamda, g'oliblar polyasida, g'oliblar energiyasida ekanligingizni tasavvur qiling. Hayolan tasavvur qiling. Endi esa Allohga shukronalik keltiring. Allohim, o'zingga shukr. Berganingga shukr. Shukronalik keltiring. Hayolan. Молодцы. Молодцы. Чуқур нафас алып, хава чыгарып, көзіңізді ачыңыз. Қанақасыздар, азизлар. Қанақасыздар. Texnikani bajara oldingizmi? Ongni cheksizlikka ocha oldingizmi? Alloh berguvchidir. Barcha ajoyib yaxshi narsalarimga oson va yengil erishim chin dildan so'radim. Inshaalloh shukronalik keltiraman. Alhamdulillah. Albatta Alloh berguvchidir. Maza qildim, maza qildim. Tayyorman. Azizlarim, men juda ham xursandman. Zo'r bo'lgani uchun, gap yo'q bo'lgani uchun, chegarani ocha olganingiz uchun men xursandman azizlarim. Endi esa bloklarni ham yechish kerak. Bloklarni ildizi bilan yechib tashlash kerak. Buning uchun esa barchangizni Izabiliya 13 treningida kutib qolaman azizlarim. Izabiliya 13 treningida sizlar bilan yana jonli uchrashguncha. Barchangizni sevaman va hoziroq adminlar bilan bog'lanib, YouTube'da mana shu hozirgi efirni tagida adminimiz YouTube'dagi adminimizni lichkasi bor Telegram'dagi va Telegram'dagi adminlarimizni ham lichkasiga murojaat qilib, chegirma narxda $150 chegirma narxda albatta Izabiliya 13 ga kelinglar, rivojlaninglar, bloklarni yechinglar, ongni qayta dasturlanglar va